Assalomu alaykum, aka ukalar. Sigir ishqibozlari, sigirni номер 1 akalar. Bolasi ham o'zi bitta tema ekan akalar. Bolasini вообще оригинальный. Shohjahonda zo'ri kelibdi akalar mana. Sigirni номер 1 akalar. Bolasi вообще zo'ridan ekan ha Shohjahon. Mana uni qaranglar akalar. Bolasi o'zi bitta tema ekan akalar. Necha litr sutga Shohjahon bu mol? 12 ta. Bolasidan 6 12 litr. Bolasidan ottirib 12 litr sutga. Bolasi nima deyapti bolasi? O'zini o'zi maqtaydi. Molni chempion ekan akalar. Yetali ashaq. Cho'tkali, cho'tki ekan. Yelinlari ham akalar. So'skalari originaldan. Sog'ib xudo xolasi ichkarida ko'rsatib beramiz. Uchinchi bolasi bu Shohjahon. Tishlarni ham ochib ko'rsatib beramiz. Shuni ham bitta ochib beringchi bitta videoga. Keling, shabozni ko'rsatib bering. To'xtab turing. Aka ukalar mana 6 kilo. Molimiz 6 kilo. 8-larni hali to'ldirib olgan yo'q. Aloqaga chiqaverasizlar. Sirasi qo'yiladi-yu, sirasi sotiladi akalar. Xudo xolasa bolasi qilib berar ekan haqiqatda. Bolasi вообще buqa pachka ekan akalar. Mana jonivor.